Davron surdum shodu xurram ot qancha toyu bayram Baxtga to'ldim men hammadan lek o'sha bexabar onam holidan Meni kutsada volidan boshqalarga o'xshab men ham nechun yaqinlar tomon orqali bir ko'ngil bog'lamadim Uyda kutgan bir mushtipar onamni eslamadim O'g'lim degan otamni bir yo'qlamadim Soyamgacha soyabonlar tutib turgan u akalar to'yi bazmi mensiz o'tmay kutib turgan u akalar ishi bitgach bir yo'qlama yolg'iz qo'yishib yakkalar nechun onajon men o'sha yaxshi cho'larimda ko'proq borib sizni onajon deb xursand qila olmadim o'g'lim degan otamni bir yo'qlamadim